Assalomu alaykum, tuzumsizlar. Bizga daydi mushuk yeb qolgan mana bu yerga. Tekinxo'r desam bo'ladi. Quyonlar, yana quyon, hamichoklar mana. Bu yoqda to'tilar, bu yoqda ham to'ti. Mana nomi nima edi shuni? Так. Bu magazin Do'mbrobod masjidni oldi. Atelemodni oldi. Kiramiz. Bu yoqda mushuk ko'rimlar, mushuk ovqatlari, vitaminlari, kuchuklarni ham ovqatlari. Так, petishoklar bor mana bu yerda yangi. Tailandniki tashbaqa. Kim olib ketarkin deb kutib turibdi. Bu yoqda ham серый mushukchalar, такой Balular. Keyin mana bu kletkalar, akvariumlar, filtrlar, qasrchalar. Xullas, полный komplekt bor. Kelaverasizlar bemalol. 9gacha ishlaymiz.